Mana oradan yana bir kun o'tib, gap chiqdi tok show ijodkorlari sizga diydorlashib turishgandan nihoyatda baxtiyor ekanliklarini izhor etishmoqda. Azizlar barchangizga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizni samimiylik ila ilhaq kutgan aziz muxlislar. Yana bir bizni tomosha qilayotgan nafaqat O'zbekistonda, balki Tojikistonda, Qirg'iziston, Qozog'istonda yoxud YouTube orqali dunyoning qaysidir burchaklarida tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga, muxlislarimizga ham yana bir kara assalomu alaykum demoqchiman. Siz borsizki, biz yana efirdamiz. Boringizga shukr. Albatta, azizlar, bugungi mavzuyimiz ham o'ylaymizki, siz uchun nihoyatda qiziq bo'ladi. Demak, vaqtni zoya ketkazmasdan men mavzuni e'lon qilsam, demak, bugungi mavzuyimiz farzandim bilan qayta turmushga chiqa olmaymanmi? Aynan mana shu mavzu yuzasidan biz fikr mulohazalaringizni kutamiz. Siz jonli efirni tomosha qilyapsiz. Ushbu mavzuning nihoyatda takrorlanmasligi va qiziqligini inobatga olgan holda bugungi mavzuyimiz atrofida bo'ladigan mulohazalar nihoyatda qiziqarli bo'ladi degan umiddamiz. Albatta, shu o'rinda ko'rsatuvimizga kelgan mutaxassislarimizga, ekspertlarimizga tashakkurlarimizni aytmoqchimiz. Assalomu alaykum, erta tongdan vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun va bizni ekran qarshida tomosha qilayotgan barcha yurtdoshlarimizga, muxlislarimizga aytib o'tmoqchimizki, Telegram manzili mana ekraningizning quyi qismlarida ko'rsatilgan. Aynan to'g'ridan to'g'ri fikrlarni yo'llash imkoniyati sizda mavjud, yoxud takliflar bo'lsa ham bemalol. Demak, video murojaatni tinglaymiz hamda ko'rsatuvimizdagi fikr mulohazalarga e'tiborni qaratamiz. Demak, diqqatingizni ekranlarga qaratamiz. Assalomu alaykum. Menga psixologlarning maslahati kerak. Men 2 yildan beri qiz farzandim bilan ota uyimda turmushimdan ajrab kelganman. Shu borada hozirgi vaqtda uyimizga qo'shnilardan, qarindosh urug'lardan sovchilar kelyapti. Lekin har bir sovchi hammasi aytayotdiki, qizingni onangga tashlab ketgan deyishyapti. Lekin men ularga qandoq bolamni tashlab, men ularga turmushga chiqa olaman. Shu borada men qandoq tashlayman? Ey qizim, hamma xayolim ketib qolishi mumkin qizimga. Hamma fikri xayolim qizimda bo'ladi shu borada. Lekin ularning orasidan bitta insonni xarakteri, hamma jihatlari yoqdi. Lekin ular ham meni qizimni xohlamayaptilar. Onangga tashlab ketgan deb aytibdi. Lekin o'zlarini ham o'g'il farzandlari bor. Meni qizimni o'zlarini qizlaridek qabul qilish xohlamayaptilar. Onangga tashlab ketgan deyaptilar. Shu borada menga bitta maslahat bersanglar, oldindan javob uchun rahmat. Ko'rdingiz. Nihoyat og'ir qilin mavzu. Nihoyat. Qiziq mavzu. O'rtada farzand. Ona ikkilanmoqda, yana qayta imkoniyatga ega bo'lish uchun mana shu farzandi bilan qaysidir ma'noda sarson bo'layotganini ko'rishimiz mumkin. Ikkita oilaning taqdiri. Keling, mana shu haqiqatan ham mavzuda birinchi bo'lib Paxta mahalla fuqarolar yig'ini raisi Dilbar Sharifxo'jayevadan fikrlarini tinglasak. Assalomu alaykum. Haqiqatan ham hozir juda ham dolzarb mavzu ko'tarilgan. Bunaqa voqealarni juda ko'pini ko'ryapmiz, eshityapmiz. Ammo haqiqatan eng og'irli joyi farzandni uyiga tashlab ketish deyishgani bu noto'g'ri ish. Men bir oilani bilaman. Shunaqa turmush o'rtog'i olamdan o'tgan edi. Ikkita farzandi bilan qolgan edi, bir o'g'il, bir qiz bilan. Bir oila bularga sovchi bo'lgan. U oilada o'zini ham farzandi bo'lgan. Uni ham qabul qildi-da, kelgusi o'rtadagi farzandlar bilan yana farzandli bo'lishdi. Hozir mana unga ham ancha yillar bo'ldi. Bolalari hammasi katta bo'lishdi, mana bittadan uyli joyli qilishyapti. Tinch yashab ketishdi-da, ammo endi bu mavzuda shu farzandi uchun turmushga chiqish mumkin emas degan narsa bu noto'g'ri. Yolg'izlik Allohga deyiladi, lekin albatta turmush qurib, o'zini boshqatdan baxtini ko'rish har bitta ayol uchun, har bitta erkak uchun menimcha kerak deb hisoblayman. Rahmat sizga. Bizda qisqagina reklama, undan so'ng esa yana fikrlarni davom ettiramiz. Hurmatli muxlislarimiz, Telegram manzilida fikr mulohazalaringizni kutib qolamiz. Rahmat. Bilasizmi, aynan mavzu yuzasidan fikrlarni davom ettiradigan bo'lsak, qiziq bir vaziyatda, masalan, erkaklarning hayoti o'xshamay qolsa, yoxud bir ikkita farzandlari bilan ham yana yangi hayot qurishga oshiqishadi, vaholanki hatto turmushga chiqmagan qizlarga ham sovchi qo'yishga intilishadi. Bunday holatda erkakni to'g'ri tushunishadi, ammo ayollarga kelganda nima uchun noto'g'ri qarashlar bo'ladi? Bu hamma ham noto'g'ri qaramaydi menimcha.
yaxshi qaraydiganlari ham bor, to'g'ri qaraydiganlari ham bor. Va to'g'ri tushunish kerak bitta narsani, hayotda faqat bir marta imkoniyat bo'ldi, keyin tugadi degani emas. Bu erkak kishida ham, ayol kishida ham ikkinchi imkoniyatga ega bo'lish haqqi, huquqi bor. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu yoqimi? Ha. Bu temadan uzoqqa ketib qolmaymiz. Bizlarning hozirgi mavzuimiz konkretni bu ayol, to'g'rimi? Misol uchun men bu ayol o'rnida hech qachon ikkilanmagan bo'lardim. Oilam, farzandimni tanlardim birinchi o'rinda. Chunki keladi. Farzandsiz yurgan erkaklar, farzandsizlikdan ajrashgan oilalar juda ham ko'p. 20 yillik men hozirgi ishlayotgan, men o'zim salonda ishlayman. Salon nimaligini juda ham bilsangiz kerak. Bundan tashqari Instagram tarmog'ida ham juda ham faolsiz. 112 mingdan ziyod kuzatuvchilaringiz bor va shu o'rinda ham sizga biroz qaltisroq bo'lishi mumkin. Bemalol ochiman. Ikkinchi turmushingizga farzandlaringiz qanday qarashadi? Ular qabul qilishadimi? Har bir farzand har doim onasini deydi. Bu juda ham aktualni, juda ham hammangiz bilsangiz kerak. Bizlarni sevib, men tarbiyamga bog'liq. Men shunaqa tarbiyalaganman, farzandlarim ikkinchi turmushimizni turmushimni qabul qilishadi, qabul qilishgan. O'shaning uchun bunda qabul qilishgan. Qabul qilishgan, bu juda ham yaxshi narsa. Bu oilani farzandni qanday yetishtirishingizga bog'liq. Sizni sevdirsa, sizni hurmat qilgan, siz hurmat qilgan insonni albatta hurmat qilishadi. No, hozirgi yana temaga qaytib kelgan bo'lsak, oila, ota, ona, butun urug' aymo, yana sulola, o boshqa shaharda yashaydigan qarindoshlarni hech kim o'ylamas, o'ylashi kerak emas-da. Agarda erkak kishi farzandini xohlamayman deydigan bo'lsa, ki menda ham shunaqa sharoitli bo'lgan, men hech qachon erkak kishini tanlamagan bo'lardim. Farzandimni tanlagan bo'lardim. Konechno, men uni bolasi bor ekan-da, buni bolasini hech kim yaxshi ko'rmas. Lekin ayol kishiga qiyin, to'g'rimi? Ayol kishiga o'zi har doim qiyin. Yolg'iz ayolga. Yolg'iz ayolga tim bo'le, endi juda ham hozir etib o'tdim, ishlagan paytimda keladigan ko'p ayollarda bitta tema: bolamni nima qilaman? Bolamni odam ruxsat bermaydi, oyim ruxsat bermaydi. Hamma o'zi hal qilish kerak. Mana shuncha psixologlarimiz o'tiribdi. Uni ham etishsin. Albatta, mana Shoira opam bir necha yillik tajribalarga ega bo'lgan. Shoira opa, umuman mana shunday ikkinchi turmush qurayotgan ayollar psixologiyasida qanday o'zgarishlar bo'ladi? Umuman nima uchun jamiyatimizda mana shu ayollarga nisbatan birozgina noto'g'ri qarash bo'ladi? Yoxud nima uchun turmushga chiqayotgan ayolga farzandingni ota uyiga qo'yib kel degan bir fikrlar bo'ladi? Siz bunga qanday qaraysiz? Avvalambor mavzu juda ham dolzarb ko'tarilgan. Haqiqatan ham bu mavjuda juda ham mavzuda juda ham ko'p murojaatlarni ko'ramiz. O'sha ikkita farzandi bilan, uchta farzandi bilan qolib ketgan ayollar, eri to'y qilib, dang'illama to'y qilib qiz bolaga uylangan. U ayolning ahvolini, ushbu paytdagi holatini men tasavvur qilib bera olmayman. Hali to'kilmagan joydan ko'z yoshlar to'kiladi-da. Alam ichida, hattoki o'sha atrofidagi odamlar o'sha erini kuyov bo'lib yonidagi bir qizni kelin bo'lgan rasmlarini ham tashab bergan holatlarni ko'rdik. Bu juda og'ir. Ataylab ularni yana ataylab yarasiga tuz sepadi. Bilasizmi nima? Birovni farzandini farzand qilib olib tarbiyalash uchun o'sha bola o'sha o'zini oilasida avvalambor shunga tarbiyalangan bo'lishi kerak. Chunki o'sha oilada bag'ri kenglik bo'lgan bo'lishi kerak. Mehr ko'rsata olish bo'lishi kerak. Albatta. Juda ham katta bu tarbiya bu. Avvalambor birovni bolasini bola qilib olishdan oldin shu inson yuragi keng katta bo'lishi kerak. Bormi shunaqa odamlarimiz? Bor, kam. Agar ota-bobolarimizning hayotini solishtiradigan bo'lsak, ular o'sha yetimga otalik qilishgan. Olgan. Ikkita bolasi bilan ham olganlarni bilamiz, uchta bolasi bilan olganini bilamiz. Bu ayolga jamiyatda oson emasligini shu erkaklar tushungan. Lekin bugungi yoshlarimiz, bugungi ayrim hammasi emas, ayrim erkaklarimiz uni tushunmaydi. Endi ayolda ikkinchi marta oila qursa-yu, u ham omadsiz bo'lsa degan bir qo'rquv hadik bor. Albatta, chunki mana shu narsa ustunlik qiladi. Ertaga men uni xonadoniga borsam u, ertaga men farzandimga otalik qila olmasa, ertaga men o'sha uyda yana qaytib kelsam-chi degan bir ikkilanishlar bilan oila qurishdan qo'rqadi. Men bosh prokuraturada juda ko'p mana shu jinoyatlarda ekspert sifatida ishtirok etganman. Aynan o'gay ota tomonidan tazyiqqa uchragan, zo'ravonlikka uchragan qizlar masalasi. Bu axborot tashqariga chiqqandan keyin har bir ona o'zini qizmi, o'g'ilmi, farzandini ehtiyot qiladi. Asraydi. Mana bu juda ham ko'p omillar bor, tashqi ichki omillar. Agar shuni bartaraf etib bitta qaroriga kelsa, bitta farzandi bilan o'tmasdan oila qurgani ma'qul. Menimcha, balki shunday qarash
yoshlarga xalqimiz orasida o'sha yetim bola asrasang og'zi burning qon bo'lur degan bir fikrlar bor. Aynan konstruktiv fikrlar. Mana shu sababchi bo'layotgandir. Konstruktiv fikrlar. Masalan, men shunaqa oilani bilaman, befarzand bo'lganligi uchun 3 ta farzandni asrab olib, biz uni katta farzandini to'yida borganimizda bilganmiz, bu farzand bularniki emasligini. Lekin shunaqangi mehr, muhabbat bilan tarbiya qilgan, haligi 3 ta bolani o'qitgan, uyli joyli qilgan. Bu nima? Bu insoniylik. Bu odamiylik. Bu juda katta fazilatlar. Birovni bolasini olib, bir piyola oldiga choy qo'yish uchun inson avvalambor inson bo'lishi kerak. Uni ham o'sha farzandi bilan qabul qilish kerak va yana shunday bir shu o'rinda sizga yana murojaat etmoqchi edim. Shoira opa, uzr so'rayman. Bizga ham qiziq va aynan mana shu mavzu yuzasidan qaysir muammolariga yechim topolmayotgan insonlarimiz uchun ham qiziq. Umuman bir qanday erkaklarda o'sha bir psixologik jihatdan o'sha farzandi bilan qabul qilishga moyil bo'lishadi. O'sha ikkinchi turmush qurayotgan juda bolajon bo'ladi. Unga bolani farqi bo'lmaydi. U bolajonligi o'sha mahallasidagi duch kelgan bolani ham yuzidan o'pib, unga shirinlik berib, unga mehr ulashib keta oladigan bo'ladi. Mana shu erkaklar qabul qiladi. Ba'zilar esa o'zini farzandiga otalik qilmagan, qanaqa qilib birovni farzandiga otalik qiladi? Otalik bu maqom, otalik bu mas'uliyat. O'zini farzandini otalik qilmayapti-da qarang, birovni farzandi bilan olyapti. Yoki bo'lmasa o'zini farzandini tashlab yuboryapti-da, yana kimgadir, ya'ni qiz bolaga uylantiraman, bu onalarga tegan kasallik bu. Ayrim man sirab qolgan onalarimiz bor. Men senga qiz bola olib beraman dedi. Bu ayol 2 ta bolani tuqqan bu ota bir tanasiga o'ylab ko'rish kerakmi? Qayerga qarab ketyapti? Bir 40 qarab ketyapti, lekin qiz bola olgisi kelyapti. Bu dahshat bu. Bunda qarasangiz agar yonidagi uylangan qiz bir 20-25 yosh, mayli u ham baxtli bo'lishga haqlidir. Tegma shu ajrashgan erkakka, tegma. Topasan o'sha yigit, chiqadi o'sha yigit hayotingda. O'zingni munosib uylansin, ajrashgan, yo ajrashgan uylansin, mana hayoti bo'lmagan bor boshqasi. Teng-tengi bilan degan. Mana qarang, 40 yoshga chiqqan erkak har doimgi deb yig'lachi bo'lib qoladi. Har doimgi deb qilingan, qilinmaganligi bilan belgilanishi ham qay darajada to'g'ri. Nimadir? Tengligi erkak. Mana qarang, 40 yoshli erkak 25 yoshli qizga uylanyapti. Ularning dunyo qarashi qanchalik? Buni dunyo qarashi, fikrlashi, hayot tarzi ertagacha qarang. Eskicha qolib ketgan. Eskicha hozirlasmi? Mana solishtiraman-da, qarang. Asrasang og'zi burning qon bo'lar deydi, men bor uzr. Bu narsanichi, buni gapirib-gapiribchi insonlarni miyasiga quyib qo'yishgan-da. Ha, yetimi bir narsa noto'g'ri qilib qo'ydimi? Ha, o'zi shunaqa deyshardi oldindan. Bilasizmi, buni quyib qo'yganda odamning tagida amaliyot borda, amaliyot. Ular o'sha praktikadan o'tib shu narsani olib kelishgan. Maqol gapirib bo'ldi, yetimmi? Bu og'zingni qon qiladi. Bu endi mana qarang, yetimning ko'nglini topish o'zi bo'lmaydi. Uni ko'ngliga juda ham nima deydi, shunaqa Allohni tanigan insonga lekin men bitta narsani bilaman, ajrashgan ota-onalarning bolasi yetim hisoblanmaydi. Uni otasi ham bor, onasi ham bor. 2 ta yetimim bilan qayerga borasan? Yarim yetim. Biologik ota-ona bor. Ota-onasi o'lib ketsa, to'g'rimi? Bu meni fikrim, bu meni lichniy fikrim. Va 2 ta yetimim bilan qayerga borasan? Qanaqasiga bu 2 ta yetim? Onasi bor. Hatto shu fikringizdan kelib chiqib aytmoqchiman, biz hozirgi kunda kuzatib boryapmiz. Jamiyatimizda haqiqatan siz aytgandek fikrlar ham o'zgarib bormoqda. Ya'ni farzandlari bilan hattoki o'sha uylanmagan yigitlarga ham turmushga chiqayotgan. Mayli, men bitta misol aytib beraman shu uylanmagan yigit masalasida. Uylandi, bir qizi bilan oldi, lekin ona shunaqa qaqshadiki, uncha-muncha emas. Bu degani man dedi orzu havasli edim dedi. Man o'g'limni bolasi bilan olishni xohlamagan edim dedi. Lekin payg'ambarimiz ham avvalambor birinchi oilangizga qiz bola olinglar deganlar. Bu gap onani kuyib ketganini ko'rsangiz agarchi shu bolamga dedi shuni munosib ko'rdimmi men deyapti. Balkim buni ham bir haqiqati bordir. Buni ham orzu havasi bor. Yo'q, hech ham bu eski masala emas. Birinchi o'rinda turadigan narsa onaning orzu havasimi yoki o'g'lining baxti? Endi qarang, o'g'lini tanlovi ham keyinchalik baribir bu oila buzildi. 2 yildan keyin hamma narsasi chiqdi, lekin to'y qilib uylandi. Endi bu yerda boshqa maqsadlar bor, boshqa g'arazli maqsadlar bor. Ha, albatta. Albatta, lekin hamma holatda ham yigitga turmushga chiqdim degan narsa bo'lgan. Birinchi oilasidan. Balki shunday bo'lishi mumkin, lekin Shoira opa, haqiqatan bir-birini yaxshi ko'rib qolib, chin dildan o'sha farzandiga ham mehri tushib qolgan shunaqa bir samimiy oilalar ham bor. Yo'q emas. Bu o'rinda bolalar psixologiyasida ham o'zgarishlar bo'ladi, chunki 2 insonga ko'nikishning o'zi bo'lmaydi. Masalan, o'sha 2 inson birlashgan bo'lishi mumkin, ammo ikkala oilada tarbiya topgan farzandlar psixologiyasi menimcha o'zgarishlar bo'lsa kerak. Bizga Sitora Sagatova psixologimiz bu borada nimalar deya oladilar? Assalomu alaykum.
Психофизиологымыз. Бу маселеде хазыр эчтику уйланып калдым. Биринчи уйланган гапларга жооп берсем болотму? Мархамат, мархамат. Ошо уйланмаган жигит ажырашкан кызга турмушка уйланды деп азышып, она хохламады. Онада ошо уям барбы фарзандлы болган, 20 нечедер жашты ошо оглуну нене арзулар менен уйлантырмакчы болган. Бу ошо 20 нечедер жыл ичинде уйсонду Урус тілі дедім, ажыдайын болған айолды. Удағайым ойлеген ке, қыз болы обирама, қыз болы обирама деп. Лекен, ұшынақы болады ке, масала, 40 яшты еркек кіші 25 яшлы қызге үйленді. Уладайым, нымадыр болған ке, қанақтыр симпатия болған ке, эмоционал хоқшылы болған ке, улад тұрмыш құрышты. Хеч қашан ұшынарсы ұздан ұзы болмейді. Уям, балки ушо отасига қараб, отадаги бўлган қандайдир хатти чеҳраларини ушо 40 ёшли эркак кишида кўрган бўлиши мумкин. Шу боллани ўртада қолишига ўйлайманки, менг аёл эри билан ажрашган тақдирда ҳам ота билан кўриштириш керак. Агар ота қабул қилмай, "Йўқ, сен билан ажрашдим" деса ҳам, уйдаги отаси, укаси, ака ёки амакалари билан. Бунда фарзандлар ко'pincha ikkiga bo'linib qolmaydimi? Masalan, ota uyiga borganda ularning fikrlari har xil. Masalan, ona haqida har xil fikrlarni aytish mumkin yoxud onaning oldiga kelganda ota haqida boshqa fikrlar bo'lishi mumkin. To'g'ri, buni ustida faqat ona, ayol ishlaydi. Otangga yuborganda ham, "Seni oying mana qaydi, bunaqa qilishardi, shunchun ketib qoldi" deb miyaga qo'yiladi bolani. Bola kelgandan keyin siz mana qay ekansiz u bu deganda ona shuni usida ishlab boradi. Umrini oxirigacha ishlab boradi chunki u ajrashdi-ku. Unga o'sha bu onani o'zi shu yo'lni tanladi. Va katta bo'lganda bola o'zi tanlab oladi. Bola ota qanaqa, ona qanaqa chunki bola katta bo'lgan sari ota muhiti bilan ona muhitini ajrata oladi. Lekin shu paytgacha ona baribir bolaga ular haqqi ota tomonidan ham yaxshi gaplar gapirish kerak. Yetim qolgan bolalar, yolg'iz ayollar va farzandlari yangi oilaga ko'nika olmayotgan onalar to'g'risida rejissyor, mahoratli rejissyor Nodira Bolbekova o'z asarlarini yaratib kelmoqdalar. Marhamat. Albatta, ularni tasvirga olib, Toshkent telekanalida namoyish etib kelyaptilar. Nodira opa, siz bu borada nima deya olasiz? Yolg'iz ayollarga qanchalar qiyin, umuman ikkinchi turmushga ko'nika olmayotgan ayollar borasida yoxud o'sha farzandlari o'rtada sarson bo'layotganlar haqida. Endi men nima deyman? Bir tomondan uzr, lekin ana men o'zi bu to'g'risida chuqur gapira olmayman. Gapira olmasligim sababi mani farzandim yo'q, oilam yo'q. Shuning uchun chuqur gaplash bera olmayman. Faqat atrofda kuzatgan narsalarimdangina aytishim mumkin. O'sha albatta ijodiy jarayondan kelib chiqqan holda. Mana yaqinda Madina Musojonova qalamiga mansub O'gay Nabira telenovelasini, Hikmatli dunyo ko'rsatuv telenovelasini suratga oldik. Bunda shunda bitta xonadon Endi shoir opam aytgandek, har bir haliga onalarga tekkan kasal boyroq xonadondan kelin olish, seplik, eplik kelinni olish, lekin bilmaydiki, nima deydi, oddiy oiladan bo'lsa ham shu uyga keladigan kelin shu uyni bitta farzandi. Shu uyni nima deydi, past baland hamma uyda kerakli ishlarni qilgandan keyin, u ota-onasiga qarasa, eriga qarasa, butun uyga qaragandan keyin, uni mol dunyosi nimaga kerak? Nimaga kerak? Shu narsa bilan o'lchashadi, shundan ko'p muammolar oilada kelib chiqadi. Endi bu hayotiy kuzatishlar davomida men o'zimga chiqargan xulosam shu. I kelini azgina kamqon bo'ladi va keliniga past nazar bilan qaraydida. O'sha yerda mahalla vrachlari unga tavsiya qiladi. Sen onangga aytgin, seni azgina anaqang bor, kamqonliging bor desa, kelin tortinadida, qaynonasiga ayta olmaydi. Aytaman desa, qaynona og'zini bekitib qo'yadi. Bitta gap bilan bekitib gap ana qiladi. Keyin bu istihola qiladi, ayta olmaydi onasiga. O'zini onasiga borib aytsa, sabr qil bolam, hammasi yaxshi bo'ladi deydi. Shu orada bu shu kuni shunaqa kamqonlik bilan farzand tug'adi, bolani dunyoga keltiradi, u olamdan o'tadi. Ko'z yumadi kelin. Kelin ko'z yumgandan keyin bu ona hali ham o'sha kasalligidan qutilmagan bo'ladi. O'sha kasallikdan, boylik kasalligidan. Uni qo'shnisi bo'ladi, aytadiki, shunaqa bitta xonadon bor. Juda boyvatcha oilani xonadoni. Agar dedi, u yolg'iz qiz, agar sen dedi, uni dedi, kelin qilsang dedi, senga dedi, tagiga mashina ham olib berar ekan, u uy ham olib berishar ekan dedi. Xullas kalom onani ta'siri
hali bolasidan voz kechmayotgan o'g'il haligi yosh bolasidan xotinni o'sha qaynata yangi kelinchakni deb uyini o'sha ta'siriga o'tib ketib qoladi. O'tib ketib qoladi. Boylik anaqasiga onasiga bir kun kelib aytadiki, "Ey onajon," dedi. "Men," dedi, "yurgan ekanman-da yashab shu paytgacha. Mana endi hayot qanaqaligini, oila qanaqaligini, xotin qanaqaligini mana endi bilyapman. Onajon, sizga rahmat." "Ha, bolajonim," unaqa-bunaqa gaplar bo'ladi. Keyin shu orada endi bu kelgan kelin bolaga yaxshi munosabatda bo'lmaydi. O'zining bolasidek qaramaydi. Shunaqa boy to'q xonadan, lekin bola piyolada suvga non botirib yeb o'tiradi. Non botirib yeb o'tiradi. Bolaga bee'tiborlik. Bee'tibor. Umuman bolaga bee'tibor. Bola dedi, boradi, bir kun otasi erkelyapti, erkelyapti-da paketlarda shunaqa chiroyli $100 ko'ylaklar ko'tarib kelyapti. Bola borib, "Ota, menga kitobimga pul berasizmi?" desa, "Men hali oylik olmadim," dedi. Demak, o'sha paytda xotini kirib kelib qolsa, xotiniga aytadiki, "Voy, men aytgan ko'ylagim olib keldingizmi?" desa, "Voy, men $100 hisob kelib, menga $200." "Voy, jonim, aylansin sandan, sandan o'sha narsa aylansin." Farzand ham ko'ziga ko'rinmayapti. Bola shundoq qaridi-da, bir onaga qaridi, bir otaga qaridi. Qaridi-da, shundoq yig'lab chiqib ketib oshxonaga boradi-da, shunda tuxum qovurib yemoqchi bo'lsa, o'jana qilib kelib ona dakka beradi. Endi bitta narsaki, shu Alloh borligichi, Alloh borligi bu yetim go'dakka mehr bermaganining oqibatidan bu oilaga boylik nasib qildi-yu, farzand bermadi. Dan aziyat chekayotgan farzandlar ham bor demoqchisiz. Rahmat sizga. Bugun studiyamizda ilk marotaba ishtirok etayotgan psixologlarimiz bor. Abdulla aka, Said Kamolovga so'z navbatini bermoqchiman. Umuman mana shu vaziyatdan kelib chiqib va qahramonimizga qanday tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Assalomu alaykum. Juda ham dolzarb mavzu bo'lsa kerak, lekin tajribamga tayanib deb ayta olmayman. Ko'p o'qigan kitoblarimga tayangan holda bir kutilmagan fikr aytaman. Oilani mehr o'chog'i ayol hisoblanar ekan. Ayolni bilamiz, energetikasi erkak kishini energetikasiga nisbatan kuchliroq bo'ladi. Nimaga shu ayol ajrashganligi sababiga birinchi taqalsak, o'sha ayolda demak yo itoatkorlik bo'lmagan, yoki bir qandaydir ichki qaysarlik, ruschada podsoznatelni gardiniya, ichki kibr deymiz. O'sha ichki kibr yo'l qo'ymaydiki, erga itoat qilishga yoki hayot qiyinchiliklariga ko'nib yashashga. Yoki boshqa biz bilmaydigan qandaydir sabablarga ko'ra o'sha ayol ajrashib ketgan bo'ladi. Lekin bu holatda faqatgina ayolni ayblashimiz ham noto'g'ri. Men ayblamayman. Erkak kishi bo'lib, erkak kishi ayolni izlaganida, o'ziga mos ayolni izlaganda endi mana shu jihatlarga e'tibor berish kerak demoqchisiz, to'g'rimi? Yo'q, unaqa demoqchi emasman. Ayolning ichki ruhiy holati, qarsi ikki qo'ldan chiqadi, stoppa to'g'ri aytyapsiz. Yo, to'xtang, shoshmang. Sizning fikringiz ayol itoatkor bo'lish kerak. Yo, bo'lish kerak demadim. Yo'q, demadim. Chidalmagan bo'lsa kerak. Oxirigacha ozginagina agar muhlat bersangiz, tushuntirishga harakat qilaman. Qarsi ikki qo'ldan chiqadi. U lekin oila ayoldan boshlanadi. Ayol farzand tug'masa, u oila emas. Erkak o'ziga o'zi farzand tug'a olmaydi. Ayol qandaydir yerga urishlardan, kibrni sindiradigan holatlardan o'tsagina farzand beriladi. Buni ko'pchilik bilamiz buni. Oddiy misol, juda ham hayron bo'lsangiz ham, urush vaqtida konslagerlarda bir 600 mingga yaqin chaqaloqlar sog'lom holda dunyoga kelgan ekan. Sababini tekshirib ko'rishganda o'sha yerdagi ayollar juda ham xorzorlikda yashashgan. Ochlik, nahorlik, sovuqlik, shularga chidab bar farzand tug'ishga qaror qilgan ayollar. Kibrni shiddat bilan, qo'l ko'tarish bilan sindirishga harakat qilgan erkakligi nima deysiz? Yo'q, to'xtang siz. Bir sekund. Men to'xtayman, savolimga javob bering. Bir sekund. Хорошо. Kibrni sindirish deganda ko'pchilik qo'l ko'taradi-da. Samsa oyini. Mana qarang, kibr haqida mana hozir sizga bir 3-4 ta bosqichini aytib beraman. Ayol kishi o'zi bilmagan holda, bilasizmi, kibr oshib ketdi deganda haligi janjal chiqib, to'polon qilib, o'zini anu ruschada stervaligini ko'rsatadigan emas. Jim yuradigan ayollar bo'ladi-yu, bilasizmi, ovoz chiqmaydi, xushmuomala deb o'ylaymiz, hammasi joyida, lekin o'sha ayol kishini ichida nafrat, g'azab kuchayib ketadi, vulqon yiqqanda yig'adimi? Yo'q, hozir shuni reaksiyasini qayerdan bilamiz? Mavzudan chiqib ketyapmiz. Mavzu. Aynan sindirish kerak. Yerda bizga qahramonimiz yetarli. Kim sindirish kerak? Ayolning o'zi avvalan bor. Ayolning o'zi avvalan. Ayol oilagacha qarang, bizda bitta narsadan bo'shliq bor-da, bitta bo'shliqni aytib beraman. Bu tadqiqot. Biz qizlarni oilaga tayyorlaymiz.
hamma o'quv kursida tayyorlaydi. Nima uchun yigitlarni hech kim oilaga tayyorlamayapti? Nega maktabda oila ilmi yo'q? Nega oliy ta'limda oila ilmi yo'q? Nega oilaga tayyorlaydigan maxsus kurslar yo'q? Oila bu katta maktab-ku. Har bir inson men nima uchun buni aytyapman? Men oila bo'yicha juda ko'p ishlayman. Juda ko'p murojaatlarim oila, er-xotin, er-xotin. Bunday qaraydigan bo'lsangiz, ilmsizlikdan hammasi. Bilmaydi. Kimga qanaqa muomala qilishni bilmaydi, bolasiga qanaqa muomala qilishni bilmaydi, qaynotaga boringki, qaynotaga qanaqa muomala qilishni bilmaydi, vaziyatni boshqarishni bilmaydi, boringki o'zini boshqarishni bilmaydi. Nima uchun o'sha janjallar ko'p? Oilani hattoki 5 yilda, har 5 yilda bo'ladigan inqirozini bilmaydi. Biz bu uchun nima qilishimiz kerak? Mana ko'rsatuvdan foydalanib, maktabdan boshlab shaxs tarbiyasi. Ruhiy tarbiya, oila tarbiyasi. Bizlarniki 2 yoshda adasi boshlaydi. Oyini so'kib qo'y, oyini so'kib qo'y. Shu uchun nima yetmayapti? O'sha otada ham otalik ilmi yo'q-ku. Ha, oyinni so'kib qo'y. Men hayron qolaman-da bu narsalarga. Nima? Aynan mana shu narsa kelajakda ham kattalashib davom etib boradi. Masalan, biz ham oila tarbiyasini olgan bo'lganimizda, hamma tarbiyaga borib taqalishini ko'rish kerak. Onasini so'kkan bola ertaga xotinini. Kim adasini o'zi yetar? Qani buni bitta so'kib qo'y. Zo'r etyapti. Sen aroni so'kib qo'y, bo'ldi. Hamma bo'lsa. Ilm yo'q. Bola tili bor-ku, bolaning tilidan boshqacha eshitilsa kerak. Ilmi bo'lsa-chi o'sha otaning? O'rganib qoladi buni tilida hamma narsa chiroyli eshitishiga. Agar o'sha ota tarbiyalangan bo'lsa-chi, onasini shunaqangi go'zal malika qilib ko'rsatadi, bola o'shani o'rganadi, bola ko'rib o'rganadi. Bolaga gapirish kerak emas. Ibrat shaxsan ko'rsatib bering, bo'ldi yetadi shu. Uzr-ku, lekin mana mana shu bitta narsa qo'shib ketsam maylimi? Bolasiga so'ktiradi deyapsiz-ku. O'sha onaning ichidagi holatga e'tiboringizni qaratmoqchiman, ruhiy holatiga, tushunyapsizmi? Ona nimaga bolani so'ktiryapti? Ya'ni haligi kibrni sindirish uchun bo'lyapti. Tushunyapsizmi? Bo'lmasa o'zini eri-ku. Men sizga prosta o'qigan kitoblarimni asosida aytib bermoqchiman. Ruhiy holat, ayolning ruhiy holati juda katta rol o'ynaydi. Abdulaka, siz shunaqa deysizmi? Lekin kelajakda bu katta muammolarga olib kelishi mumkin. Onani behurmat qilish yoxud ona biron bir kelajakda bir nasihat qilmoqchi bo'lsa, siz o'zim bilaman deydigan mana shunday xulosalarga kelib qolish. Balki o'sha kibrni sindirishning boshqacharoq yo'lini topish kerakdir. Aynan so'kish emas, urush emas. Shu aytvasizlar-ku, onani so'kdik bolaga. O'sha aytmoqchi bo'lgan gapni ayoliga oshchasiga "Men ham qotgan harakating yoqmayapti" deb o'zi ketsa inson emasmi? Ayol kishi qabul qilmaydi bunaqa paytda. Ayol kishi kibrdagi odamga "Sen kibring ketib qolding" desangiz, hech qachon qabul qilmaydi. Iltimos, hurmatli ekspertlarimiz, mutaxassislarimiz, mavzudan chetlashmaymiz. Biz aynan o'sha farzandim bilan yangi hayotga qo'shila olmayapman. Aynan mana shu mavzu yuzasidan fikr mulohazalar yuritamiz. Nargiz yo'ldoshova ishtirok etyaptilar studiyamizda. Assalomu alaykum. Bunda o'z karyerasini yo'lga qo'ygan, oilada ham mustaqil bo'lgan ayollarimizdan marhamat. Rahmat. Men bunaqa holatlarni ko'p uchrataman, chunki baribir biz ayollar bilan ishlaymiz. Hamma ayol keladi-da salonda, mana shu bizdagi insonlarga dardini aytadi, chunki biz hech kimga yetmaymiz-da, ular qarindosh urug'im tanimaymiz. Biz hech kim ular bilan boshqa muloqot qilib yurmaymiz ha deb. O'shaning uchun ko'plari mana shu turmushdan qaytgan ayollarni ko'pi qo'rqish aytganlarida o'sha qo'rqish bor haqiqatan ham. Yana boshqa turmushga chiqsam nima bo'ladi? Qanaqa men ertaga o'sha turmush o'rtog'im qabul qiladimi, yo'qmi? Endi psixologik tarafdan men agar inson, misol uchun men o'zim ham kak psixolog bo'lib ketganman-da ayollar bilan ishlayverib. Ko'pchiliklar. Inson o'zi misol uchun o'ziga bunaqa psixikani quydirsa deb o'ylayman. Shunaqa fikrni quydirsa xuddi shunaqa bo'ladi-da, baribir. Ayol kishi har doim yaxshi fikrlar bilan, yaxshi niyatlar bilan, niyatni yaxshi qilish kerak. Ha, niyatlar bilan yana turmush qurishni o'ylaganda ham o'sha farzandini qabul qilishini, baribir endi to'g'ri inson adashish kerak emas, tanlaganda ham umr yo'ldosh 7 o'lchab bir kesib, qanaqadir uzoq vaqt u bilan muloqot qilib ko'rib, bilib, qanaqa inson u yaxshimi, yomonmi, bir ikki ko'rishtirib, farzandi bilan qanaqa qarayapti unga, qanaqa atnashenida bo'yapti, deb baribir anaqa qilish kerak-da, ko'rish kerak. Ya'ni psixologga aylanishingizga sababchi bo'lgan ayollar, o'sha sizga dardini aytadigan ayollar orasida aynan mana shunaqangi holatga tushib, farzandi bilan boshqa ikkinchi turmushga chiqib, baxtli bo'lib ketgan insonlarni bilasizmi? Ko'p, bunaqalarisi ham ko'p. Boshda albatta azgina
konfliktlar bo'ladi. Bir-biriga o'rganib olishi kerak, vaqt kerak hamma narsaga. O'sha paytda, o'sha jarayonda ayol kishi o'zgarib qolishi kerak emas-da. O'sha eridan ozgina kutishga sabr qilish kerak deb o'ylayman. Ozgina sabr qilib, xarakteriga o'rganib olishini kutib, bolaga ham qiyin-da bir doniga ota deb ketish. И ayol kishiga ham baribir qiyin, birdaniga shuni uning o'rnida ko'rish, o'g'lini, shu farzandini, как nima deydi, o'sha bar sal qiyiroq-da, o'shanga ozgina sabr qilish kerakmi deb o'ylayman. Endi bizning praktikamizda ko'p bo'ladi bunaqa narsa. Hoz Nargizaxonda ikkinchi turmushiga chiqib, baxtli bo'lib ketgan ayollar bormi deb, ikkinchi turmushiga chiqib, undan farzand ko'rib ajrashib, uchinchisiga yana chiqib, to'rtinchisida eng baxtli bo'lgan ayollar ham bor. Bizlar praktikamizda haqiqatdan bor. O'zbek grammatikasiga bekorga virgul kiritilmagan deysiz. O'shani aytaman. Bu bor qizlar, bor. Ya'ni bu endi kimlardir anaq qiladi, voy toba deydi, lekin ayol oxirigacha yana qayta o'sha baxtli bo'lishga imkoniyatni faqat ayol kishini emas, erkak kishilarni ham. Men erkak kishilar tarafdoriman har doim. Chunki ajrash ajrimda faqatgina ayol zararlanmaydi. To'g'rimi Abdulla aka? Faqatgina ko'proq zararlanadi lekin. Men shoirib ham aytdilar, voy yig'lab o'tiribdi, borib anti uylanibdi. Men misol uchun yig'lamagan bo'lardim, balkim yaxshilikkadir undan ajrashganing, chunki u endi hammaning qarashlari yana chekmaysan. Erkak kishi ham 3 marta, 4 marta uylanadi to'g'izini, baxtini. 60 yoshli cholli xotini o'lsa o'g'illari uylantirib qo'yishadi. Eta normalmi? To'g'rimi? Bu oddiy holat. Ha. Lekin 35 yoshda dul qolganlarni umrini oxirigacha farzandi uchun ko'pchiligi turmushga chiqishdi. Rostdan nima uchun ham aynan mana shunday qarashadi? Aynan bizda, boshqa joylarda emas, aynan O'zbekistonda deylik shu narsani. Lekin bu hozir shunaqa qarash paydo bo'lgan. Men hozir gaplaringizdan eshitib o'tiribman. Men bu rahmatli 4 ta farzandlari bilan turmushga chiqqanlar. Beva qolganlar 4 ta bola bilan, 4 ta farzand bilan turmushga chiqqanlar. Undan keyin yana 4 ta farzand ko'rganlar. Bu o'sha davrda, o'sha davrda hayotlari yaxshi bo'lgan. Juda ham yaxshi bo'lgan. Men misol uchun tog'alarim, xolalarim juda ham yaxshi insonlar. Bu o'sha insonni atrofidagi odamlarga ham bog'liq. Qanaqa gapiradi ular? O'shanda bu rahmatli 28 yoshda beva qolganlar. Turmushga chiq, bolalaring yosh hali, o'zing yoshsan. U gap otadi, bu gap otadi. San balkim o'sha aka-ukalari to'planib bir qarorga kelib uzatishgan. Balki uzatganlarida mani onam rahmatli 5 yosh bo'lganlar. Yelkalarida opichi bo'lgan. Oilalar borki, demak bu bo'ldi endi farzanding uchun yasha. Bo'ldi. Oxirgacha ham yasha. Oiladagi qarashga ham bog'liydi. Shunaqa narsalar bor, endi qarindosh urug'lari o'zbekcha fikrlaydi-da, yo'q, sen bo'ldi, boshqa turmushga chiqishing kerak emas. Bo'ldi, endi farzandlaring uchun yashashing kerak. O'sha va xolanki farzandi uchun yashagan ayollarni ko'pini bilaman. Har doim bolasi katta bo'ladi, hammasi o'zi bilan, farzandlari, xotini bilan, eri bilan, qizlari-da. Ayol kishi bitta o'zi qolib ketgan ekan, bir umr bolasi sog'ligiga ham oladi. Lekin hamma o'zbekcha fikrlaydiganlar ham bu ma'noda gapirishmasa kerak. Rahmat, Abdulla akaga murojaat qilmoqchiman. Abdulla aka, mana ikkinchi turmush qurishdi deylik. Aynan mana shu vaziyatda mas'uliyat kim tarafda ko'proq bo'lish kerak deb hisoblaysiz? Otadami, onadami yoki qaynota qaynonalardami? Men fikrim hali ham o'sha bar ayol kishiga taqaladi. Agar ayol kishi kerakli mehr muhabbatini bildira olsa, ichki holatida aytayapman, balki tashqarida uncha ko'p gapira olmas, qattiq harakat, lekin birinchi o'rinda g'amxo'rligi bo'lishi kerak, to'g'rimi? Eriga yoki erini boshqa qaynota qaynonalari bo'lishi mumkin. Va ichki holati shularga mehr muhabbat bilan Alloh taolosi shuni bergan ekan, taqdirimga peshina qilib, bor mehr muhabbatini agar bera olsa, er ham uni farzandiga xuddi o'sha mehr muhabbatni qaytaradi. Ba'zi holatlarda o'sha uning farzandi, masalan, ayolning u bilan borgan farzandini turtkilash holatlari masalan kuzatiladigan bo'lsa, yangi qaynona, qaynota tarafdan. Bunday holatda masalan, ayol psixologiyasida nimalar kechadi? Yana o'sha mehr muhabbatga albatta kechadigan narsaki, mani bolalarim cho'qiyapti degan narsa kechadi. O'sha payt agar ayolning ichiga nafrat va g'azab to'ladigan bo'lsa, bu narsa yana osha boradi. Bu unga sinov sifatida berilayotganini qabul qilish kerak. Chunki shu ikkinchi turmush qurganining o'zi katta sinov. Alloh taoloning hayotida o'tayotgan sinovdan darak beradimi? Hali sinov tugamadi-ku, o'limgacha bo'laveradi. O'sha qaynota qaynona turtkili boshladim, bu ham sinov.
бар уже болен, узаны мехрын беріп тұрып, ва уларам, яқшы инсонлар екен, деп, узаны мехрыны болеген көрсәтшіке харекет қылыш керек болады, холос. Рахмат. Білдірлі өткен фікерім, мұлақазалар сіз айал кішіні сынау бұл санчыдаген деп шынақты жөнат орасын ма? Йо, ордан берасын психологистік өзі келшіге? Санчыдаген деп ма? Йо, авалан бор, ічідегі салби хысиотлен чықарышке харекет қыламыз. Нафрат, ғазап, тачауызкорли, алам, хафачылый, біласын ма? Келген айал бірінші очылмастан отырышы мүмкін, ері білен келеді көпінші. Ерін чықару арып, ярым саат халіге айал білен кәпләшсіз, шыны қанги иғылап, ічіден Алама хафачылығын шығарады, өші қайнатаға, еріге ныспатан, нафратын шығарады. Хеч кімге айт олмаген, шыны қанғы ішеді, вулқанға оқшап еғіліп тұрген болады. Ана өшен шығарген нәке, айол өзгерады. Яны, ішеді қалып, мехір мұхаббатты орныге, нафратке толып қойген. Нафратке толген нәке, мехір мұхаббатты мұнча қойген. Өші мехір мұхаббат ташқардан мұнча кені болып келеді, нафрат есе кәтті болып келеді, ерден. Рахмат, бізді қысқа гена реклама, ондан соң фикірлерін дауам етірамыз. Естіп қалай. Дауам етамыз. Бізді миллионлап тамаша білдеріміз тамаша қылышы епті телеэкран арқалы ва біздің экранларының пас кебурчагі де тұрген телеграм мәнзілімізге өз фикір мұлақазаларыны язып жонатмақтылар. Оларге етібар қаратамыз. Ангрен, Нұрабаттан Сабахатман. Avvalan bor hech kimning oilasi buzilmasin. Buzilish, ajralish bo'lsa-yu, nega turmushga chiqish mumkin emas? Meni shaxsiy fikrim, u ayolni yashashga haqqi yo'qmi? Ajrashdi degani bir umr qafasga tushdi degani emas-ku. Farzandini qabul qilmadimi, u inson sizni baxtli qila olmaydi. Siz sabr qiling, sizni chin qalbidan sevuvchi inson albatta sizga uchraydi. Farzandingizni tashlab siz baxtli bo'lar ekansiz, kemtik baxt bo'ladi bu deganlar. Va yana bir Marat ismli muxlisimizdan kelgan, agar iloji bo'lsa, ajrashmang. Farzandingizni o'ylang, u o'ksinmasin. Men o'zimdan qiyos olaman, onam vafot etgandan so'ng otasiz, onasizlikni mana o'zimda sinab ko'ryapman. Bu juda ham og'ir debdilar. Bu opaga maslahatimiz ozgina sabr qilsinlar. Дептілер, албатты фарзантларының хам сүйедіген отта чықады, дейе мана Құмтаз бейген, қахраманымызге мәслихатым, иләжі барчы тұрмыш құрын, онангіз білен бақт, онангіз білен мәслихат қылын, онангіз болангізді өзлері білен бірге алып қалсынлар. Менге худды шындай халат болген, мен қызымны тұрмышке бердім, қызыны өзім білен алып қалдым, Тажикистандан Киприя опа. Аха, Нодрипа, я на сізге мұрожат қылмақчыман, жоди жарионда, уман хайоти күзәтішілер барасты қам, жүді қам сінч көвек әлігінгізді біләміз, уман хайоти үнгізді бір шынықа мысаллар болген ма? Ман, я на шу теленавелада, я на бітті шынықа Мадина Мусаджанова қаламыға мансуп, я на бір теленавеланы сүйемкі қыген жарионымызда, шу икіта фарзанды білен еркек қабул қылады, ayolli, lekin o'zlarini farzandi bo'lmaydi. O'sha ayolli farzandini katta qiladi. Lekin u bolalar o'sha o'gayligini biladi. Endi u ota o'gayligini bildirmaydi. Bu onasi, onani sal salbiy xarakteri bo'ladi. Sal qarg'a bolalarni katta qiladi, lekin hamma narsaga haligi erkak chidab keladi. Oxir-oqibat bir kun kelib, o'sha bolalar o'sha otani tan oladi. تن آلاده شو در جایی یه تپیل آدین من فیلم تفسیرات تولق گپر مختیم است من خلاصه شوندی کیگن من حاضر گپری افسلر رو من اکنچ ترمش دب زاغ یعنی کشلا دب قرن داشتم بار شتاب بالا سبلن بالر یه تم خالد یه را آبری بور بوده شوندن کیگن یعنی بزله بر کشلا دن چکم مزده بزله کشلا آدم لر مزده آدم لر Алдынлары шына қабуген ке, енді хазыр вазиет өзгерді, мәселен... Нема өзгерді? Хазырды, мәне, алдынлары шына қабуген ке, мәне, жүді көп шына қарымдашыларымдан да, мәне, шүйерді шлидігерлерден ам барды, мәселен, фарзан ері өліп кеткен, я әжірашып кеткен, фарзанды болады, икінші марты тұрмышке чықшке, бізді атраф мұхыт бар көп, қарымдаш ұруғлар. Juda ko'p haligi nima deydi? Bola bor-ku, bu dunyoda farzand uchun yashasang, farzanding bo'lsa, ersirab qolding, men nima bor, erga tegish degan narsa bor-da. Mana shunaqa, shunday istihola qilib, men endi shaharda qanaqa, masalan, to'g'ri, bu yerda erkinlik bor, baribir ham, lekin qishloqlardan balki hozir ham uje ana hozir rivojlanib ketdi bu narsa ham. Turmushdan ajragan bo'lsa yoki bolasi bo'lsa boshqa turmush qurayotgan, lekin oldingilarda shunaqa farzandi bilan qolib ketganlar bor. Xuddi shunaqa bitta qarindoshim, 3ta bolasi, 2 o'g'il, 1 qizi bilan qolib ketdi. Ayol kishi chindan ham bir yolg'iz yashashga mahkum emas. Lekin uni ketganini
او فقط دردن مینگه یازده ده یغلب او فقط آنسیگه اویدگیلرگه باشقه هیچ کمگه بلدرال میگه بلدرال میگن دردنه یغلب یغلب منگه ایتاده دردن اونو من چونه من ایتاد که من بالارم چون یشه یپ من او لب ترلب اشله یپ من لیکن دیتو شو بالارم مینه چون میده منو یانم ده قنیده بر اناقه یاردم چون یلگه داشت بوسیده یلگه داشت بوسیده دب اناقه لده منه فرزندلارو اچون حالگه قان یوتوب ایچیگه زاردابونو یوتوب یشب کلید کن ایالارم بارده اوندن تشقره یه نبتا تانشم بار وزن من سران ترمشتن اجراده اوشه بالاسیگه حیاتانو بغشلب اوتید کن آنالارم بارده من نیچه اغلی قیسه بر توغره قیسه بر نطوغره ایتال میما بنارسن توغره بنا قیسه بر لیکن جسارت بلگشمزم کن لیکن یالغز ایالگه نخواهیت تقیم یه نبتا نرسه که اگر بو گپ دیگه پرسن ما اوزدن سال چپتشب کتمن لیکن شنقه فکر بار که مثلا فرزنده بوسن اشلب یورسن اوزیگه قراب آرا بیرب اشلب یوردیگن بوسه شنقه ایاللرنه ارکیکلر بو دیده اوزیگه قراب اشلب اناقه یورده اویده آشوقت قلشه بلده ما یوک ما دبم ایاللرنه قبول قمیدیگن ارکیکلرم بار شخصا بو نرسن من اوزمده من یعنده اوقیگم من اشلب یورگم من اوزمده خیاتم مثلا من شنقه گن شنادریم اویده اش قلشه بلرکم ما اوقت قلشه بلرکم ما دیشده ده حتی یانو چون پول تاپ دیگه بو ایال دبم ایرگه شنقه اویلنر گیرده مثلا من شایر فهمدار مثلا پسیخولوگ سلا جدوک مثلا خیاتی نرسلا کزدکن سلا رو مثلا توغره منو فرزندم بومگن آیلم بومده لیکن من ترمشگه چختم بروگه باشقه بروگه چختم ترمشگه چختم او خیات ترمش ارتاقم آلمدن اوتده لیکن فرزند نصب قمده منگه بومده فرزندم بومده لیکن من تورم دا شنقه سلبی فکرلر کوب بگنده ایچکن که بو اشقلشی بلمسه کری لیکن شانسیز با یعنی آیلا قروشیز کری منم چه سید آیلا قروشیز کری عبیزتی نه اینسان دا خر دایم کن شانس بولده من سیز طرف داریز من سیز بلیشکیز بولم الهایم بختی زیتا بین دا خالصه من اوزیتا سو فرزن ایال کشی عبیزتی نه بلکم شو ترمش قرگن انسانیز فرزند لر برا سیز آنستی باشتی کتر برار قطن بلست حالا سیز خالی خمس آلدنده بسی کری ارتیگه باشقی چه کنم برشو مکن حالی که گن اسمس که تا جوابم بار الهیم چقا چون عجرم بومسن دیشته هیچ بیر ارکک هیچ بر ایال ترمش قرارکن عجرش من دب خیالن بر اوچگه هم کمید هیچ کم هیچ قچان بونرس بزه آخ کویلی کیب ترمش قرگن بزه hayotimiz go'zal bo'lsin. Farzand mana egizak farzandlarim bor. Abdulla akam aytganlaridek, juda ko'p chidaganmiz bu narsaga. Kibrimizni ham sindirganmiz, ammo уже haqiqatdan o'tib ketadigan darajalar bor. Men obязательно siz oldingizga konsultatsiyaga kelaman. Balkim qattadir xato qilgandirmanki, hayotim bo'lmadi. Menimcha shunda ham baxtli yo'qsiz, men kelmasangiz ham bo'ladi. Yo'q, undan bu yog'iga xudo yo'q, men o'zim to'g'rilaganman. Abdulla aka siz hozir shunaqa Menga gapiryapsiz-ku. Ko'rinib turibdi-da, siz gapirayotganingizdan ko'rinib kamchilik ko'rmayapman sizda. Hammasi joyida. Mana kamchilikni siz hozir menda ko'rmayapsiz. Balkim borib sizni oldingizda balkim men ham yig'larman. To'g'rimi? Biz bu yerda yig'lab o'tirmaymiz. Jasorat demoqchisiz. Balkim bu jasoratdir, конечно, shuncha hamma baxtli bo'lsa. Shu o'rinda bizga Telegram manzilimizga yuborilgan fikrlar bor va buni o'qib berishim kerak, hurmatli mutaxassislarimiz va bizni tomosha qilayotgan barcha muxlislarimiz. Yoshi katta ayollarga uylanish sunnatligini yozib o'tishgan, ajrashgan ayollarga uylanish sunnatdir. Beva ayollarga uylanish sunnatdir. Ayoliga uy ishlarida, ya'ni taom tayyorlash, tozalash, yuvish ishlarida yordamlashish ham sunnatdir. Aynan mana shu fikr mulohazalarini bildirgan muxlisimizga ham tashakkurimizni aytib o'tmoqchimiz. Va mana shu yerda barcha savollarga javobni topishimiz mumkin. Bizda ovozli murojaat ham bor adashmasam? Ha, bor. Uni eshitamiz va davom etamiz. Marhamat. Rustamxon aka, xalq ta'limi a'lochisi. Bizga bu ovozli xabarni jo'natganlar. Muhaddislar sultoni Buxoriy bobomizning sahihlarida keladiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kim yetimning boshini silasa, men bilan jannatda mana shunday yonma-yon bo'ladilar deb ikki barmoqlarini bir-biriga jipis qilib ko'rsatdilar deyiladi. Demak kim Bu ayolga uylanmoqlik ham bir ayolni hayot tarzini mazmun topishligi qolaversa yetimning boshini silaganlik e'tibori bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, eng yaxshi xonadon
yetimi bo'lib, ya'ni bir yetimga qaraydigan, o'sha yetimga g'amxo'rlik qiladigan xonadondir dedilar. Demakki, bizni bu holatimiz, bizni bu harakatimiz bir mukammallik kim ikki xonadonning farovon bo'lishligiga, yetimlarni yo'l topib ketishligiga, bir ayolni bu hayotda yashamoqligining to'kis bo'lishligiga sababiyat bo'larkan. Mana xulosaviy fikrlarni ham mana ko'rdik. Aynan xulosa fikrlari bizning studiyamizga kelgan avtoriyamizdagi mehmonlarda ham bor. Marhamat. Marhamat, Shahnozpa. Bu fikrlarga qo'shilamiz-da. Qani edi. Hamma shunaqa islom yo'lida mehr bersa yaxshi, juda zo'r ish bo'lardi, lekin men ko'rmadim hali shu paytgacha. Mana shu paytgacha mana xuddi shu aytganlardek 13 yil yashaganman. Ko'z oldimda ko'p o'tib ketdi bularni gapirgan gapi, yo'qsa o'yislab ko'zim oldimdan o'tdi. Endi opalam bor, hamma qo'sha qarasin. O'zini ota-onasiga qilsin. Lekin taqdir qilmagan bo'lsa bizni davrda o'sha paytda. Tushding, husn o'tkuncha aql kundalik deb o'rgatishgandi. O'sha buvalarimiz o'sha paytda. Sabr qil, sabr qil, sabr qil. Xuddi aytgan sabr qilingan. Juda ko'p sabr qilingan. Afsuslanmaysizmi sabr qilganingizga? Men hozir afsuslanmayman. Yaxshi ham qilgan ekanman deyman. Yaxshi ham o'shalarni aytganini qilgan ekanman deyman. Kelajagim yaxshi, Xudoga shukr deyman. Allohga behisob shukr etaman hozir. Aziz qilganiga, yuzaga chiqarganiga, o'shalar, lekin to'g'ri, ozgina sog'lig'imiz ketgan. O'sha o'kinch baribir. Ha, lekin kechirganman. Hammasini kechirganman. Dushmanlik bo'lib qolinmagan. Balki deb hurmat qilaman, hammaligidan kechirganman baribir. Kechirish yaxshi narsa ekan-dek, qalbingiz xotirjam bo'ladi. Rahmat Shahnozova sizga. Albatta baribir sabrning tagi sariq oltin deyishadi. Bilasizmi, ayol kishi qanday holat bo'lmasin, baribir nihoyatda sabrli. Har qanday holatda ham ayol kishi so'ngigacha kurashadi. Men shunday deb hisoblayman. Sabrli, aqlli bo'lish kerak. Zero dono xalqimiz bekorga aytmagan, erni er qiladigan albatta bu xotindir. Chiqadi-da. Mashina topish uchun Allohdan mehnat so'raganman, deyma. Allohim shunaqa ish berginki, men erkakligi vaqtim bo'lmasin deganman. O'yinchoq bo'lishga vaqtim bo'lmasin deganman. Alloh shu niyatimga yetkizgan meni. Rahmat Shahnozova. Yaxshi niyat, yaxshi fikr va albatta mehnat, tirishqoqlik, aqlni ishlatish bu baxtli hayot uchun yetarli. Ayolga baxt bering, saodat bering. Demang yuribdiki, kulib jilmayib, ayol kulib turib o'lishi mumkin. Dunyoni olishi mumkin jilmayib. Darhaqiqat ayollarga tabassum yarashadi. Baxtli hayotdan, farzandlar kulgusidan, erining muhabbatidan paydo bo'lgan kulgu esa yanada chiroyli bo'ladi. Ayollar baxtli bo'lishga haqli. Faqatgina mana shu baxt ostonasida cho'chimang deymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Baxtli oilalardan turib bizni teleekranlarda tomosha qilish sizlarga har doim nasib etsin. Rahmat barchangizga. Salomat bo'ling.